Uylangani yer bo'lar, uylanguncha zo'r bo'lar. Assalomu alaykum, qadrli aziz yurtdoshlar, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatayotgan aziz muxlislar. Bugun yangi qo'shiqlarimizni premyerasi bo'ladi, ya'ni kuyov navkarlar uchun ijro qilgan "O'zbegimning kuyovlari" degan ashulani aynan sizlar uchun premyera qilmoqchimiz. Xudo xohlasa, eshitib baho berasizlar. Aynan kuyov navkarlar uchun to'ylarga, xudo xohlasa, borib xizmatda bo'lamiz. Marhamat, hozir sizlar uchun taqdim qilamiz. Do'ppi bo'lsin davlati, zar choponi savlati, ming yillik muhabbati o'zbekning kuyovlari. Do'ppi bo'lsin davlati, zar choponi savlati, ming yillik muhabbati o'zbekning kuyovlari. To'yi kuni shohlarday, yelkalari tog'larday, uylanish ham yoqqanday o'zbekning kuyovlari. Uylangani yer bo'lar, uylanguncha zo'r bo'lar, yurgani ham bor bo'lar o'zbekning kuyovlari. Uylangani yer bo'lar, uylanguncha zo'r bo'lar, yurgani ham bor bo'lar o'zbekning kuyovlari.